Assalomu alaykum, qadrli yurtdoshlar. Bugungi съёмка miz bo'ladi. Soattarashxona bo'ladi, soattarashxona. Reklama soattarashxona bo'ladi. Soattarashxonaga chaqirgan ekan jo'ramiz. Shu yerda bir reklama etib ketamiz. Ориентир tushuntiradigan bo'lsak, mana Giper. Giperning o'rta eshigi mынау. Giperning o'rta eshigidan tur kelasizlar. Soattarashxona mana ana shu здание. Shu yerga kelaverasizlar, Xudo xohlasa. Bu yoqdan kelganda mana ko'na qovun bozor bor, burungi qovun bozordan kirgan yerda o'ng qo'lda birinchi поворот. Soattarashxona, shu yerga kelaverasizlar, Xudo xohlasa. Ana shu bannerlar turibdi. Soattarashxona oldida bunday o'yilib turgan bo'ladi. Ha. Kelaverasizlar. Ichkaridan bir tushaveramiz, qanday ishlatib o'tirar ekan bu soattarashlar. O, assalomu alaykum, qarmanglar, qarmanglar, qarmanglar. Bosmaslama. Подписчик lar bilan bir ko'rishver. Assalomu alaykum, bu yerni xalqi, nasılsizlar? Qarma, qarma. Mana ko'nglingizni yoqqanday sochlar ushlab beramiz mana. Ukamiz kelibdi mana. Manzil mana shu gipermarket oldinda. Men ориентир tushuntirdim manzilni. Gipermarketning oldinda mana. Kelaversinmi? Kelaveringlar mana ko'nglingizni yoqqanday etib, Xudo xohlasa sochlar ushlab beramiz. Nechadan nechagacha ish vaqti? Ish shu 9dan 8gacha. 9dan 8gacha. Ha. Ukamizni sochini otir ekan mana. Yoqqanday qilib beramiz sochlar. Yana nima xizmatlar bor? Soch bo'yash xizmati, bosh massaj xizmatlari bor. Bunday xizmatlari bor axir, ha? Ha. Sochlarimizni xohlagan краска qo'yib beramiz. Bosh massaji bor. Oq краска da bormi? Yo'q, qora baqlajon цвет краска lar bor. Ha, qora baqlajon цвет, ha? Qizil yo'q, ha? Yo'q, qo'llarga qo'yamiz. Qizil yo'q. Boyamaydi, ha, hech kim. Boshqa nima xizmatlar bor? Bosh massaj shu. Qo'limizga yoqqanday qilib beramiz. Bo'ladi. Ishlaringizga omad. Telefon nomer? Telefon nomer 93dan 547 2016. Rahmatjon, ha? Ismim Rahmatjon. Bo'ladi. Xabarlashaverasiz. Sog' bo'lasiz, salomat bo'lasiz. Agar shunday reklama xizmatlari kerak bo'ladigan bo'lsa, ekranda telefon nomerlar bo'ladi, bemalol xabarlashaverasizlar. Kelaverlar. Yaxshi, sog' bo'ling. Instagramdagilar uchun bu. Instagram yo'q menda. Rahmatjon, Assalomu alaykum, Beruni xalqi, mana sochlaringizni shu ko'nglingizni yoqqanday etib olib beramiz. Mana bosh massaji bor, soch bo'yash xizmatlari bor. Kelaversinmi? Manzil mana shu gipermarket oldinda. Kelaverasizlar. Ko'nglingizni yoqqanday qilib olib beramiz. Kelaveradi bemalol, ha? Kelaverlar. Negativ chiqadigan bir narsa de. Qimmat. Bir yillikman. Va shu ko'nglingizni yoqqanday etib shu olib beramiz. Kelaversin, bari sog' bo'lsin, ha? Kelishilgan holda olib beramiz. Sog' bo'lasiz, salomat bo'lasiz. Obuna bo'ling. Samolyot etib gruppalarga yuboraveringlar. Soattarashxona. Laykni bosing, obuna bo'ling. Bas, ayt. Assalomu alaykum, Beruniy xalqi, mana bosh massaji ham soch sochlaringizni olib ko'nglingizni yoqqanday etib olib beramiz. Manzil mana gipermarket oldinda. Professional. Sochlaringizni shu ko'nglingizni yoqqanday etib olib beramiz. Mana bosh massaji bor. Soch bo'yash, mana betga maska qo'yish xizmatlari hammasi Bo'ladi. bor. Taqdimot muddatigacha ulgurishimiz kerak. Bugun ertalabgacha ishlaymiz. Ho'p, hamma ishni qilamiz. Istasangiz Nechadan nechagacha ish vaqti? qo'ng'iroq qiling. Bunga hojat yo'q, lekin Erkut albatta shu yerda bo'lishi kerak. 9dan 7gacha ish xizmatlari. Unga yetkazib qo'yaman. Unda hozirgi qahvadan. 9dan 7gacha. 12da kelsang telefon urib 12 kech bo'lib ketadi. Kech bo'lib ketadi. Kech bo'lib ketadi. Ko'rdik. 9da kelsang 9dan shu 7largacha. 7gacha kun botganda ekanda, значит. U senchi bu eski xabar-ku axir. Kechda ko'p bo'ladi-da, ko'p odam kechda keladi. Kelaversinmi bemalol? Retro posti. Albatta bu hali Lokatsiya yil oxiri. Lokatsiya mana shu gipermarketning oldida, bemalol kelaverasizlar. Bosimga. Telefon nomerlarini aytmay, oh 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 oh, maza qil, kallangizni tortib, voh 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 voh. Keling, ikkalamiz bu ishlarni yig'ishtirganimizdan keyin Oho, ularda jim молодец jimlik bo'lib qo'y. qolgan shekilli. Shou biznes olami sizlarni atrofingizda aylanadi. Endi esa ular ishsiz qoldi. Endi buncha yo'q desam yolg'on bo'ladi. Miyasi charchab kelganlar kelaverasizlarda. Yaxshi dam oladi. Yomon o'ynatadi u kallani duburda. Endi bayroqni Yaxshi yoshlarga dam topshirdik. oladi. Dam oladi ekanda. Bayroqni yoshlarga topshirdik. Dam olib ham turish kerak, do'stlar. Foydasi kuchli. Kelaverasizlar. Har ehtimolga qarshi Telefon nomerini ham aytib qo'y. shug'ullanayotgan bo'lsang, Telefon balki nomer uzog'ing o'tib, 93 547 2016. 2016. Yo'q, unda Kelaverasizlar bemalol. Sochlar ham og'arib ketdi. Yana shunday massaj xizmatlari bor. Kelaverasizlar bemalol. ko'rishguncha. Sog' bo'lasiz, salomat. Boshlandi deb aytayman. Boshlandi. Assalomu alaykum, Beruniy xalqi. Mana sochlaringizni ko'ngilingizga yaqqanday etib olib beramiz. Bosh massaji bor, soch bo'yash xizmatlari, hamma xizmatlar bor mana. Shu manzil mana shu gipermarketning oldida mana. Giperning oldinda axir, ha. Giperning oldida mana. Hurmatli obunachilar, kelaverasizlar bemalol. Telefon nomerini ayt. Telefon nomer 93 547 2016. Rahmatjon, ha. So'ng rahmatjon. Ko'ngilingizga Kelaverasizlar. yaqqanday etib olib beramiz sochlaringizni. Bosh massaj, soch bo'yash xizmatlari, hamma xizmatlari bor mana. Massaj zo'r ekan biroq, super ekan massaj. Kalla hayzitib yaxshi dam oladi, boshqa foydasi kuchli buni. Bo'ladi, bo'ladi. Sog' bo'ling. Gazini bosing, laykni bosing, obuna bo'ling. Tarqatib bering gruppalarga. Samolyot. Rahmatjon, harma, harma. Ishlaringga omad. Assalomu alaykum, Beruniy xalqi. Mana shu ko'ngilingizga yaqqanday sochlaringizni topib beramiz, mana kelsanlar. Adres qayerda? Manzil mana shu gipermarketning tap oldida mana. Kelaversinmi? Kelaveradi. Ko'ngilingizga yaqqanday soch bo'yash xizmatlari bor, bosh massaji bor. Ko'ngilingizga yaqqanday etib olib Massajning beramiz. dahshat ekan biroq. Massaj kalla hayzitadi, boshqa foydasi kuchli buni. Massajning apparatlarimiz bor. Shu bilan massaj etasan-da. Massajning har turli ложка lari bor. Boshqa massaj etadi. Yaxshi, qon aylanishi yaxshi bo'ladi. Soch bo'yash xizmatlari bor. Telefon nomerinchi? Telefon nomeri 93 dan 547 2016. Sog' bo'lasan, salomat bo'lsa kelaversinmi? Kelaveradi. Sog' bo'ling.